Otash. Bo'ldi, hammasi hal. Nima dedilar? Ertaga borar ekan uyingizga, boraver ekan. O'sha gapni aytdi. Kechki payt soat 5 larga boraman dedi, shu yoqda bo'lib tursin dedi. Nima kiyib o'tiray ustimga? Men unisini bilmayman, men aralashtirmanglar unaqa garderoblaringga, iltimos sizlardan. Ye. Xo'p, bironta ovqat povqat qilib qo'yaymi? Bir so'rab Ha, kelay. anaqa iliq sho'rva qiling, rosa iliq sho'rvani yaxshi ko'radi. Aldamang, u mantini yaxshi ko'radi. Ha, bilarkan, shuni qilaverasizda, iliq sho'rvani men yaxshi ko'raman, men ham boraman-ku baribir. Bo'pti, boravering, salomat qol. Uzoqdan bitta qarang. Qaraydigan emas, o'chib qolgan, yotibdi bunday qilib, butilka O'chganmi, yonganmi, menga baribir. Bitta ko'ray uzoqdan. Salomat qol, sharmanda qilmang, Sizdan ket. so'rab- Qoching ana. Bir ko'raysin, nima buncha qizg'anasizlar? Nimasini ko'rasiz? O'chib yotibdi, o'chib. O'chganini ko'raymi? O'chganini nima ko'rasiz? Ertaga olib boraman deyapman uyga. Ko'rolmayapsiz, o'zi oramizni buzgan sizsiz. Ertaga olib boraman deyapman, keting. Va'dami? Ha, dedim-ku, sharmanda qilmang, olib boraman. Ye, tavba qil, tavba qil. E, tavba qil, tavba qil. Ha? Ketdimi? Ket. E, Dimka, qoch! To'xta! To'xta jonim, bitta ko'ray. To'xta endi, bitta ko'rsin. Aa! Dima!